mehnat kodeksining 435 moddasiga asosan o'rindoshlik asosida ishga qabul qilish mehnat shartnomasi asosida amalga oshiriladi va ish beruvchining buyrug'i bilan rasmiylashtiriladi asosiy ish to'g'risida ish beruvchi bilan mehnat shartnomasini tuzgan xodimning ichki o'rindoshligi chog'ida xodim bilan o'rindoshlik asosida alohida mehnat shartnomasi tuziladi o'rindoshlik asosida ishlash to'g'risida mehnat shartnomalari agar u qonunchilikka zid bo'lmasa bir yoki bir nechta ish beruvchi bilan tuzilishi mumkin o'rindoshlik asosida ishlash to'g'risida tuzilgan mehnat shartnomasida ish ish o'rindoshlik asosida bajarilayotganli ko'rsatilishi shart o'rindoshlik asosida ishga qabul qilinayotgan shaxs bilan muddatli mehnat shartnomasi tuzilishi mumkin o'rindoshlik asosida ishlash to'g'risida mehnat shartnomasida ushbu kodeksning mehnat kodeksining bir yuz to'rtinchi moddasida nazarda tutilgan mehnat shart sharoitlari bilan bir vaqtda ish vaqti majburiy tartibda ko'rsatiladi